Davlat xavfsizlik xizmatining chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari tomonidan xizmatning Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda bojxona idoralari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda 1986-yilda tug'ilgan Tojikiston Respublikasi fuqarosi o'zbek-tojik davlat chegarasini qonunga xilof ravishda buzib o'tgan vaqtida to'xtatib qolindi. Unga tegishli sumka ko'zdan kechirilganda 15 dona o'ramdagi jami 14 kilogramm 584 gramm gashish moddasi borligi aniqlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Shundan so'ng ushbu ajal og'usini buyurtma qilgan shaxsni aniqlash yuzasidan tezkor tadbir davom ettirildi. Natijada Farg'ona viloyatining Toshloq tumanida yashovchi 1969-yilda tug'ilgan fuqaro Bekobod tumanida narkotik moddani qabul qilib olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Boshqa holatda esa xizmatning Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan ichki ishlar hamda bojxona organlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Toshkent viloyatining Bekobod tumanida yashovchi 1992-yilda tug'ilgan shaxs qo'shni davlatdan kontrabanda yo'li bilan olib kelingan 9 kilogramm 467 gramm opiy moddasini sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. 8, 9, 10 ta. O'ziga xos hidli, qoramtir rangli, opiy yog'on moddasiga o'xshash modda. O'zi bilan birga olib kelgan, buni qayerdan oldingiz? Kimga tegishli bu? Tojikistonlik. Tergovga qadar tekshiruv davomida tojikistonlik narkokuryer tomonidan Surxondaryo viloyati hududidagi kontrabanda yo'li bilan yetkazib berilgan mazkur ajal og'usini Denov tumanida yashovchi 1994-yilda tug'ilgan fuqaro qabul qilib olib, Toshkent viloyatiga olib kelinganligi aniqlandi va u ham protsessual tartibda ushlandi. Qo'qon shahrida qayd etilgan holatda Farg'ona Qo'qon yo'nalishida harakatlanayotgan Lacetti rusumli avtomashina to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada unda yo'lovchi sifatida harakatlanayotgan Qo'qon shahrida yashovchi 1967-yilda tug'ilgan fuqaro o'zining bel qismiga 1 kilogramm 759 gramm gashish moddasini yashirib olganligi aniqlandi. Havo tadbirida shubhali tuyulgan oq rangli Запорожец rusumli avtomashina to'xtatildi. Avtomashinada noqonuniy giyohvandlik modda bo'lsa, o'z ixtiyori bilan topshir. Bormi? Bor. Olib ber. Farg'ona shahrida kuzatilgan holatda esa Farg'ona Toshloq yo'nalishi bo'ylab harakatlanayotgan 1995-yilda tug'ilgan shaxs boshqaruvidagi Zaporojets rusumli avtomashina to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda uning salon qismida 995 gramm gashish moddasi borligi aniqlandi va tegishli tartibda rasmiylashtirib olindi. To'q rangli, o'tkir hidli, mana, gashish giyohvandlik vositasiga o'xshash modda. Nima bu? Chars. Ta'kidlash lozimki, o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida ashyoviy dalil sifatida olingan jami 26 kilogramm 805 gramm giyohvandlik vositalari Tojikiston Respublikasidan kontrabanda yo'li bilan olib o'tilganligi aniqlandi. Hozirda ushbu shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.